quruq olib qochma. Naqd cheking bormi? Qanday chaqsa gap boshqa yoqda. Aka, gap qayerda? Rastomoshga ko'z quloq olinglar. Bo'pti mayli. Xo'p. Ukam nimaga to'xtadik? Aka, yarim soat oldin keldik. Gaplashishga mushayt qilmaydi turibman aka. Men tochka shu yer qo'ygan ekan, yetib keldik. Necha pul oldi ukam endi? Aka, o'zi poyezdkamiz ровно 1000 rubl ekan. Endi ajdandan yaqqanimda bilmayman, endi bir 500-600 rubl, 400-500 rubl qo'shilardi aka. Tushunmadim. Ya nimaga tushunishingiz kerak, tushunmadim. Kim tushuntirurlar gapirsan? Kelgan paytda keldik deb aytish kerak. Bo'lmas, indamay turib ajdanani yoqib qo'yish shartmi? Yo'q, siz tushunmadingiz aka. Men ajdanani yoqmadim. Xo'sh. Keldik aka, telefonda gaplashib kelyapmiz. Endi men o'yladim, mushayt qilmayin deb men zavishni qilib yubordim aka nimani. Ajdanani yoqish uspet qilmadim. Agar insof qilsangiz bir so'm qo'shib berasiz aka. Agar bo'lmasa endi aka iloji yo'q endi. Mendan qancha bo'ldi? 1000 rubl bo'ldi aka. Xo'p, o'sha 1000 rublni beraman, menga chek chiqarib berasan. Tushunmadim. Ukam, mendan o'zi necha pul oldi? Aka, men sizga yana qaytaryapman. 1000 rubl bo'ldi o'zi poyezdkangiz aka. Yarim soat turdik aka. Endi men ajdanani yoqmadim. Keldik, sraz zaverishni qilib yubordim. Siz telefonda gaplashyapsiz aka. Mushayt qilgim kelmadi. Endi yana qaytaryapman. 400-500 so'm qo'shib bersangiz xursand bo'lamiz. Qo'shib bermasangiz endi aka nima ham deymiz. Xo'p. Qo'shib berdim. Xo'p. Qo'shib beraman. Xo'p. Menga chek chiqarib berasan? Aka, tushunmayapman, qanaqa chek? Ukam, magazin kirsin chek beradi. Xo'p. Zapravka kirsin chek beradi. Xo'p. Bu yerda налоговый degan narsa bor. Xo'p, aka, Taksilarda ham chek bo'lish kerak. balki gapingiz to'g'ridir, men bu narsani eshitmabman aka. Sababi birorta odam chek so'ramagan aka. Endi men so'rayapman, cheking bormi? Endi aka, poddeshkaga yozsangiz balki onlayn qilib sizga tushirib berar. Aravani quruq olib qochma. Naqd cheking bormi? Aka, bir-birimizni tushunmayapsiz shekilli. Aka, men yana qaytaryapman. Men aka taksistman. Menda apparat yo'q, shtob chek beradigan. Men qanday tushuntiray sizga? Men sizga normal aytyapman aka. Hozir maqsad nima bo'lyapti aka? Delo prinsipasmi hozir? Delo prinsipas bu yerda налоговый degan narsa bor ekan. Har joyda taksilarga ham beryapti. Taksi parklarda hammasiga ogohlantirilgan. Aka, men tushunmayapman Chek hozir. berishga должен. Xo'p, shuni keyin safar chek taylab qo'ysa qalay bo'ladi aka? Hozir sporimiz foydasi yo'q aka. Hozir uje yarim soat sporlashyapmiz aka. Bitta yarim soat sizni kutdim, yana yarim soat kutyapmiz. Ukam, yomon ko'p gapirasan ekan. Qisqasi chek bormi qo'lingda? Chek yo'q menda aka. Qayerdan bo'ladi menda? Sizga tushuntira olmayapman. Aka, bitta narsaga kelishaylik. Hozir 5-600 so'm nima ajdaniya bo'ldi deganimga prinsip qiladigan bo'lsangiz aka, просто men vaqt yo'q aytyapman, o'sha 1000 rublni bering aka, tushib ketavering. Ukam, pulda muammo qilma. Chantang chaqsa gap boshqa yoqda. Aka, gap qayerda? Ukam, gap shu yoqda. Bunga hozir izdachim yo'q aka. Sendan kim izdaj so'rayapti? Demoqchisiz menga bu. Senga. Gapni aka. Kompyuter ishlatasan. Shuni shu qiynamasdan bersangiz bo'lmasmi oldinroq aka? Ukam, qiynalib topgan narsani mazzasi boshqa bo'ladi. Gap yo'q aka. Sog' bo'lasan. Sog' bo'ling aka. Hop.